Kitobxonlikning qulochi endi yosh oilalarni ham birlashtirishga tayyor. Javondagi bilim javohirlarini eng ko'p o'qigan va uqqan 1991 va 2003 yillar oralig'ida tug'ilgan yosh oilalarga ham prezident sovg'asini qo'lga kiritish imkoni berilmoqda. Davlat rahbarining ushbu tashabbusi bugun hududlarda sahnada turib kitobxonlik salohiyatini namoyon qilayotgan mana bu yoshlarni kashf qilmoqda. Dastlab tanlov Qoraqalpog'iston Respublikasida start oldi. Sahnada salohiyatini namoyon etayotgan bu oilalar o'zlari yashayotgan yoki mehnat faoliyatini olib borayotgan tumandan ariza topshirgan. Shundan so'ng ular ilmiy ommabop, o'zbek va jahon adabiyotidagi buyuk adiblarimiz hayoti va ijodiga oid 50 ta test savollariga javob berish orqali saralangan. Test natijalariga ko'ra tuman va shaharlar kesimida eng ko'p ball to'plagan 13 ta yosh oila siz ko'rib turgan ikkinchi bosqichda ishtirok etish huquqini qo'lga kiritganlar. Qayd etish o'rinli, Qoraqalpog'iston Respublikasining 17 ta tumanida joriy yilning 19-iyun kuni yosh kitobxon oila tanlovining saralash bosqichi o'tkazildi. Tanlovning mazkur bosqichida jami 782 nafar yosh oila vakillari ishtirok etdi. Bu tanlovning o'tkazilishining o'zi yoshlar uchun ulkan yangilik desak bo'ladi, chunki yosh shaharlar uchun eng asosiysi bir-birini tushunib Hozirgi vaqtda eng ko'p ishlatiladigani yoshlar orasida yosh shaharlarda ajrim. Buning sababi bir-birini tushunmay, shaharlardagi o'rtoqlikning buzilishi. Agar kitob o'qib bilaji barcha ruhiy dunyosini baytsa, har bir yosh, masalan, hozirgi tanlov vaqtidagi kitoblarning ichida daftar hoshiyasi, bitiklar, o'tgan kunlar, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning Baxtiyor oila asarlari. Bu asarlar ko'proq o'qsa Shaharlarning bekkenligini ko'proq natija beradi. Ya'ni shaharlar o'rtada bir-birini sevasa, bir-birini hurmat kuchaydi o'rtada. Bizimiz uchun o'zimizning farzandlarimizni tarbiyalovda kitobdan o'rin olgan. Ushbu loyihada yurtimizda istiqomat qilayotgan millati, dini, ijtimoiy kelib chiqishi va tilidan qat'iy nazar 30 yoshgacha bo'lgan barcha yosh oilalar ishtirok etish huquqiga ega. Qatnashchilar talabidan kelib chiqib, ularning tanlov jarayonida Qoraqalpoq va rus tillaridan foydalanishiga ham ruxsat berilgan. 4-savolni o'qiyman. Tom tog'aning kulbasi asarida qanday xotinlar erlarni zeriktirib yuboradi deyilgan? Ko'p gapiradigan. To'g'ri javobni o'qiyman. To'g'ri javob oh-vohchi va yig'loqi xotinlar ekan. Afsus, biroz yanglishdingiz. Qatnashdan maqsad shu vaqtga dein o'qimagan kitob asarlarimizni o'qib, ko'p bilmagan narsani bilib o'rganib, vaqt maqsadimiz shu yerda hozir tengdoshlarimiz bilan yaxshi qatnashgan holda yaxshi natijalarga erishish. Mazkur tanlovning hududiy bosqichida, ya'ni bizning ijodiy guruhimiz tasvirga olgan jarayonlar ikkita shart bo'yicha kasting asosida o'tkazildi. Bunda Qoraqalpog'istonlik yosh oilalar dastlab birinchi shart tezkor savol-javobdan o'tishdi. Unda ekspertlar komissiyasi tomonidan tavsiya etilgan adabiyotlardan tuzilgan 4 ta savolga javob berish so'raldi. Bu yerda oila a'zolaridan 2 ta savolga er hamda 2 ta savolga xotin javob berishi shart. Ishtirokchi bilimini tekshirish maqsadida hakamlar hay'ati tomonidan qo'shimcha savollar berildi. Temur tuzuklarida Said Baraka Amir Temurga nima tortiq qilgan? Qachon qayerda yashagan? Zafar va g'alabalar ramzi bo'lgan nog'ora bilan bayroq tortiq qilgan edi. Javobingiz noto'g'ri. Kitob o'qishdan maqsad biron bir sovg'a yoki biron bir yutuqqa ega bo'lish emas, aslida bilim olishni o'qib boshladik. Keyin shu reklama ketdi tuman kanallarda, televideniye orqali reklamalarda ko'rib qatnashib ko'rsakmikin degan o'y bo'ldi. Endi oldinlari kitobni faqat bilim uchun, inson o'zi uchun ma'naviy yuksalish o'qigan bo'lsa, endi shuni davlatimiz shunga e'tibor qaratib, ularni qo'llab-quvvatlash, e'tiborni kuchaytirish maqsadida shunaqa tadbirlar o'tkazayotganiga biz
juda ham xursandmiz. Yosh kitobxon oila tanlovi oilalarga berilayotgan e'tibor va ularning to'g'ri rivojlanishida, yaxshi shakllanishida bu jamiyatdagi shu oilaning o'rni, er va xotin va ularning birgalikda ish ko'rib, bir maqsad sari yo'nalishida ajoyib rol tutadi deb o'ylayman. Ahamiyatli jihati shundaki, savollarni hakamlar tanlab bermaydi. Bilet tortish orqali ishtirokchilarni o'zi tanlaydi. Tayyorgarlik ko'rish uchun vaqt ajratilmagan, har bir savolga javob berish uchun 1 daqiqa vaqt belgilab berilgan. Mazkur shart uchun esa 100 ballgacha baho beriladi. Savol qaytaraman. O'tgan kunlarda Otabek usta olimga o'zini kim deb tanishtiradi? O'zini Shokir deb tanishtirgan. Kim? Shokir. Javob to'g'ri. Bir xil vaqt va teng imkoniyat. Tanlov ana shu missiya asosida birinchi shartni yakunladi. Ikkinchi shart esa badiiy asar bilimdonlarini aniqlab berdi. Unda biror asardagi syujetga oid epizod o'qib eshitiriladi. Ishtirokchidan ushbu asar nomini topishi hamda uning mazmun mohiyati, g'oyasi va ahamiyatini sharhlab berishi so'raladi. Tayyorgarlik ko'rish uchun 1 daqiqa, javob berish uchun esa 2 daqiqa vaqt belgilandi. Bunda ham saralash jarayonida ishtirokchining bilimini tekshirish maqsadida hakamlar hay'ati tomonidan qo'shimcha savollar berildi. Kitoblar asqotadi. Omad izlasin. Demak, ikkinchi shartimiz ham xuddi birinchi shartimizdan kelib, mana muhrlangan konvertlarni oilalarimizga ko'rsatyapmiz. Birinchi shartimizda kabi, demak, birinchi oilamiz muhrni ochib, hakamlarimiz jarayonni boshlashadi. Bu shartimiz badiiy asarlar bilimdoni deb nomlanadi. O'sha 30 ta berilgan ro'yxatdagi asarlarimizdan parchalar keltirilgan va mana shu parchalarni demak, oilalarimiz topish kerak va topgan zohot ularga 50 ball va yana izohlariga, ya'ni asarning mazmun mohiyati, g'oyasi, unda aks etgan voqealarni umuman hozirgi zamon bilan bog'lashiga qarab, ya'ni 50 ballgacha baholanadi. Jami 100 balllik tizimda baholanadi. Goho och odamlarning tom bo'g'otlariga in qurgan musichalarini o'ylab yurganini ko'radi. Qanotli qushlar sillasi qurigan tutqich bermaydi. Shahar ichida qushlar yeydigan don-dun, ovqat qoldiqlari ham topilmaydi. Shuning uchun bu yerdan qushlar ham o'zini olib qochadi. Goho atrof ko'chalarda biror kishi it yoki mushuk tutib olsa, ochlar shuni ham talashib, g'ijillashib qolishadi. Ko'rib tursizlar, juda qiyin sharoit, vaziyat tasvirlangan. Ushbu parcha qaysi asardan olingan? 1 daqiqa vaqt o'ylash uchun. Chingiz Aytmatovning asrini qaritgan kun. Asrini tatgul. Javob noto'g'ri. Ya'ni bu asar Birimqul Qodirov Yulduzli tunlar asaridan olingan. Ishtirokchilarni kuzatar ekansiz, ular orasida tezkorlikni boy berdim, yana boshqalari ikkilandim, asarni diqqat bilan o'qishim kerak edi degan fikrlarni ham eshitib qolasiz. Bu tabiiy holat. Muhimi ular o'z bilimini sinovdan o'tkazganidan mamnun. Tanlovga qatnashganimdan juda ham xursandman. Kitob boylik, lekin terilgan emas, o'qilgani degan ekan Asqat Muxtar. Bu gapga to'liq qo'shilaman. Har bir inson o'zi uchun, oilasi uchun kitob o'qishga vaqt ajratish kerak ekan. Yanada bilimimni mustahkamlashga, yanada ko'proq kitob o'qishga undadi bu tanlov meni. Xo'jayli tumani yoshlar ishlar agentligiga o'zimni katta minnatdorchiligimni bildiraman. Ularning qo'llab-quvvatlashi va tumanda 2-chi o'rni olganligim uchun bu yerga yetib keldim. Az o'qimagan kitoblarimni az bor o'qim kelyapti. Tushgan savollarga javob bera olmaganligim uchun har bir yosh oilaga, har bir yosh yoshlarga tavsiyam kitob o'qing. Shu kuni Qoraqalpoq yosh tomoshabinlar teatri Yosh kitobxon oila tanlovi tarixida ilk g'oliblarni aniqladi. Ekspert va hakamlar hay'ati jamoasining xulosasiga ko'ra, Yosh kitobxon oila tanlovining tuman bosqichida g'olib bo'lgan 13 nafar yosh oilalar orasida birinchi o'rinni jami 110 ball bilan Nukus tumanidan Yeshmuratovlar oilasi, ya'ni Yeshmuratov Asqar va G'aybullayeva Risigul, ikkinchi o'rinni jami 78.3 ball bilan Qanliko'l tumanidan Pirnazarovlar oilasi, Pirnazarov Allayor va Ilauddinova Dilbar. Uchinchi o'rinni jami 63.3 ball bilan Amudaryo tumanidan Saparbayevlar oilasi, Saparbayev Janibek va Davlatbayeva Ziyoda egalladi. Yergilikli bosqichlardan 600dan aslam shaharlar qatnashgan bo'lsa, bugungi bosqichga hamma rayonlardan 30 shahar qatnashib o'tirgan bo'lsa, ayrim sabablarga ko'ra, mana bugun tanlovga 10 shaharimiz bugun o'zaro bellashdi. Kelyapsa tanlovda shu turishi qurami qatorida ekspert sifatida qatnashdim. Qatnashuvchilarning bilim darajasini to'xtalib o'tayotgan bo'lsam, tanlovning birinchi marta o'tkazilgan hisobga olgan holda bir yaxshi deb baho berishimizga bo'ladi. Prezidentimizning sol yoshlarni tarbiyalovdagi bugungi kunda ahamiyatli bo'lgan kitobxonlikni rivojlantiruvga bo'lgan bir
үлкен бір қадемімізді бастамасы болып есептеледі деп ойлаймын. Әлбетте бұл таңдауды Қарпасын республикалық басқармасының бір жоғары дәрежеде өтуінде жастар әрекеті Қарпасын республикалық басқармасы, Қарпасын республикасы махалем шағарақты қолық қолық министерлігі, әмде Қарпасын республикасы жасырушылар ауқамы осы таңдауда бір жоғары дәрежеде шөкен министерді өзінің белсенділігін көрсетті. Бүгінгі қатынасушылар атынан, бүткіл Қарпа жастары атынан осы шөкен министерлігіне өзіміздің мінетташымызды білдіреміз. Endilikda Республика bosqichiga g'olib oila vakillari ishtirok etadi. Biz esa navbatdagi dasturlarimizda xorazmlik kitobxon oilalarni tanishtiramiz.